Xo'p, hamma avvalambor hammaga assalomu alaykum ustozlar. Xush kelibsizlar, yaxshimisizlar? Bugun juma, 28 may. Kechki M Factorda praktikum bor. Ong osti bo'yicha. Ikki og'iz ong osti bilan kirish qilib beray. Insonda ong bor, ong osti bor-da. Bu Xudoning bir mo'jizasi. Nimagaki? Yoshligingizda siz qaror qilgan hukmlar qabul qilgan qarorlaringiz sizni hozirgi holatingizni yuzaga chiqargan. Hozir natijasiz umuman bundan qaraganda. Brain Tracy ham ko'p aytadi, 95% siz qiladigan ishlar bu odatlarga asoslangan. Odatlardan kelib chiqib harakat qilasiz degan. Xo'p. Bitta savol beraman. Hozirgi holatingizga kelishingizda bu xohlang jismoniy formangiz bo'lsin, xohlang topayotgan pulingiz, xohlang ruhiy holatingiz va ilmiy salohiyatingiz jihatdan. Moddiy jihatdan. Qachonlardir mana shu holatingizni orzu qilgan bo'lsangiz, niyat qilgan bo'lsangiz, qo'lingizni ko'taring. Shu darajaga erishaman inshaalloh deb turing. Kimlar mana shu hozirgi holatni qachondir orzu qilgan? Xo'p. Nimaga erishgansiz shu holatga? Nimani hisobiga erishgansiz deb o'ylaysiz? Mana masalan, ustozsiz nimaga siz medik bo'lib ketmagansiz, jarroh yoki xirurg bo'lmagansiz? Tijoratga qiziqish bo'lgan deyapti. Ticaretke kızıkken hemen ticaretçi böyle yaptı mı yok mu? Yani onu özüge şey, maksadı doğru kıyalmaya gelmişim niyet. Şu savol hakkında bir öyle görüşümüz gerekti. Şu doğru ayttı. Ticaretke kızıkış bugün. Ben köp savol veriyorum. Ben demek diplomatik girgen mi? Taşmaya girmeyen mi? Taşmaya girgen de başka savol veriyorum. Demek diplomatik girmeyen mi? Savol veriyorum da. Karayın bunu bir tek de faktörler bırakın. Sizni ongingizga ong bir eshik bo'ladigan bo'lsa, ichkari xona bir ong osti bo'ladigan bo'lsa, eshikni eng qiziq ochib beradigan ham bitta odam kirgizib, yopib qo'yadigan ham siz bo'lar ekansiz-da. Ya'ni yoshligingizda yo o'zingiz qaror qilgansiz, yo ota-onangiz siz uchun qaror qabul qilishgan, yo yaqinlar sizga shu narsani singdirishgan bo'ladi va siz hozirgi holatga kelib turibsiz. Eng qizig'i, shu turvalda o'zingiz qo'lingizdan hech kim tortib olmaydi bu hayotda. O'zingizda turadi. Yo berasiz, yo olasiz ekanda. Ong shunaqa narsa, ong nima haqida ko'p o'ylayversa, o'ylayversa tip etib ongasiga tushib qoladi. Ki u haqda o'ylamaslik xohlasangiz ham o'ylayverasiz ekanda. O'ylayverasiz ekan. Mana masalan, miyangizda juda ko'p qarz haqida fikr aylanaversa, muammo haqida o'ylab, yechim haqida o'ylamasa ekansiz, tobora qarzga botib ketaverar ekan odam. Kasallik haqida o'ylayversangiz, kasaldan boshqa chiqmaydi. Xullas kalom, nima haqida o'ylayotganimizga juda ko'p narsalar bog'liq ekan ustozlar. Ong ostini perenastroyka deydi, o'sha qayta dasturlash degan narsa bor. Biz nimalar haqida o'ylayotganimizni bir o'ylab ko'rishimiz kerak ekan. Shuhratiga ajoyib gaplari bor, masalan, bugun qancha fikr o'ylasangiz, shu 90% kecha fikrlar bo'ladi deyapti-da. 10% siz ongli ravishda hayotingizni boshqarasiz, 90% ongsiz ravishda hayotimizni boshqarar ekanmiz. Kecha misol qilgandik, mana lokomotiv poyezd vagonlarni tortayotgan paytda qiynaladi boshida, ko'p energiya ketkazadi. Boshida yurish muammo bo'ladi-da, ma'lum tezlikka chiqqandan keyin to'xtash muammo bo'ladi-da. Shu vagon inersiya qonuni bo'yicha, shu Newton qonuni bo'yicha itarib ketaveradi uni. Endi shu joyda bitta narsa bor. Mana masalan, avvalan bir so'rab chiqdik, yoshligidan biror narsani yoqtirmaydiganlar bor. O'sha ayni holatiga keladigan bo'lsak, nimaga yoqtirmaysiz desa, o'sha paytda yo aynigan holatiga to'g'ri kelib qolgan, yo boshqa narsaga to'g'ri kelib qolganda. Endi biznesga buni interpretatsiya qiladigan bo'lsak, biznes siz agar bir marta o'xshamay qolsa, yana o'xshamay qoladi degani emas-da. Qayta urinib ko'rsangiz, u aynimagan ovqat yeyishingiz mumkin ikkinchi marta. Holat boshqacha bo'lishi mumkin. Sizda ichki immunitetingiz boshqa holatda bo'lishi mumkin. O'shaning uchun hozir avvalgi nisbatan tajribaliroqmiz. Hozir avvalgi nisbatan networkingimiz kuchli. Hozirgi holatimiz avvalgidan ancha yaxshiroq. Bilim jihatdan, saviya jihatdan. Ya'ni avval qanchalik hech narsani o'ylamay kirishgan bo'lsak, ba'zi bir bizneslar fail bo'ladigan bo'lsa, hozir ko'pchilik duh tushib qoladi, naborot ko'tarib olish kerak-da. Avvalgiga nisbatan hozir kuchliroqsiz, avvalgiga nisbatan hozir haqqingiz bor, ya'ni balandroq duhda o'sha kirishga.